Real yanvarda Holland borasida muzokaralarni boshlaydi. Real Sporting himoyachisiga qiziqmoqda. Eng yaxshi futbolchi Realda o'ynash kerak. Osimhen uchun top klublar kurashi boshladi. Assalomu alaykum, Real Madrid oilasi. Qirollik klubining ichki va tashqi tomondagi eng so'nggi yangiliklar tarkibi bilan shuyordamiz. Real Madridning ashaddiy fanatlaridan dahshatli xabarlarni kutib qolamiz. Real yanvarda Holland borasida muzokaralarni boshlaydi. Dortmundning borussiya klubi hujumchisi Erling Holland yozda jamoasini o'zgartirishi mumkin. Defensa Central xabariga ko'ra, Real qishdayoq Holland borasida muzokaralarni qayta boshlaydi va ular futbolchining yozda jamoaga o'tishi uchun kelishuvni amalga oshirishga harakat qilishadi. Bu yo'lda klub uning agenti Mino Raiolaga katta bonus puli taklif qilishi kutilmoqda. O'tgan yozda Real Norvegiyalik forvard bilan shartnoma borasida kelishib olgandi, ammo Dortmundliklar uning ketishini istamadi. Futbol klubi pul ishlash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'ting 100% bonus va super kechviklar sizni kutmoqda. Kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada. Real Sporting himoyasiga qiziqmoqda. Madridliklar uni Carvajalga o'rinbosar sifatida ko'rmoqda. Real Madrid yana bir himoyachini o'z safiga qo'shib olmoqchi. Qaymoqlaringlarning e'tiborini Sporting safida ijara ustida harakat qilayotgan Pedro Porro o'ziga tortmoqda. Himoyachining transfer huquqi Manchester Cityga tegishli. Realdagilar Porroni 1 yildan beri kuzatib kelmoqda. Klubdagilar uni Dani Carvajalga o'rinbosar sifatida ko'rmoqda. Ma'lumot uchun Sportingda Pedro'na 8,5 milyon euroga sotib olish huquqi bor. Kroos eng yaxshi futbolchi, har doim Real'da o'ynash kerak. Real yarim himoyasi Toni Kroos PSG hujumchisi Kylian Mbappe'ning Madrid klubiga o'tishi mumkinligi haqida gapirdi. Yozda men uni Madridda kutayotganimni aytgandim. Kelajakda nima bo'lishini bilmayman. Mbappe potensial yuqori darajadagi futbolchi. Klubimiz yozda uni sotib olmoqchi edi, ammo natija yaxshi bo'lmadi. Eng yaxshi futbolchilar har doim Real'da o'ynashi kerak. Kylian esa dunyodagi eng kuchli futbolchilardan biri. Deya yarim himoyachining so'zlarini keltiradi gol.com nashri. Eslatib o'tamiz, 22 yoshli futbolchi 2018 yilning yozidan buyon Parijliklar jamoasida o'ynamoqda. Mbappe'ning Fransiya vitse-chempioni bilan amaldagi shartnomasi kelasi yozda o'z yakuniga yetadi. Osimhen uchun top klublar kurashni boshladi. Napoli hujumchisi Viktor Osimhen namoyish etayotgan o'yin ko'pgina top klublar e'tiborini tortdi. Nigeriyalik futbolchiga Yevropaning naqd 4 klubidan qiziqishlar bor. Real, PSG, Chelsea va Manchester United klublari kelgusi yilning yozida nigeriyalik futbolchini qo'lga kiritish uchun kurashadi. Transfermarkt Osimhenni 52 million euroga baholagan. Viktor Osimhen joriy mavsum 6 bahsda maydonga tushdi, 6 gol urdi va 1 golga uzatma amalga oshirdi. Siz eng zo'riga loyiqsiz, joningiz sog' bo'lsin. Hala Madrid, Olga Madrid.